Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, hozir Toshkentdamiz, ya'ni Shinray avtosaloniga yetib kelganmiz. Gurzovoy texnikalardan sizlarga bir chiroyli narx-navosini tanishtirib o'tamiz. Bu yoqlarimizda inomarkalar ham bor. Qaysi biri ma'qul kelsa, albatta, ana shu mashinalardan xarid qilishingiz mumkin. T30 kerakmi, T32mi, T52mi? Xullas, hammasidan bor. Restyling bo'lgan T30larimizdan bor. Kecha ham bitta obunachilarimizdan eshitib qoldik. Eski vipskasi T30, yangi vipskasi motorlari to'g'risida chiqcha spor ham ketib qoldi. Shular haqida ham aniqlik kiritib ketamiz. Video rolikda diqqatli bilan ko'rsalaring tushunib olasizlar. Motori qaysi biriniki baquvvat, qaysi biriniki baquvvat emas, bular haqida ham ma'lumot berib ketamiz. Like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Videolarni biz boshladik bo'lmasa akalar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz va shu Afsona TV'ni kuzatuvchilari. Aha. Xo'p, tush kelibsizlar Shinray avtosalonimizga. Aha. Bugun nima mashinalar bor endi? Nimaga narxlar ko'tarilyaptimi degan savollar bo'lyapti. I aksiya davom etyaptimi degan gaplar ham bor aka. Ikkin T30 bo'yicha, motori bo'yicha ham ko'pchilik savol javob qilyapti kommentariyada. Shu haqida ham bir oydinlik kiritib ketamiz, xudo xolasa. Nima deysiz? Bo'ldi, bo'ldi. Boshlaveramizmi axir? Bu sotilganmi bu? Ha, sotilgan. Klientlari mana ichkarida bo'lsa kerak. Ha, ichkarida. Bir dona qoladi bundan. Ha, bundan boshqa yo'q, ha? Yo'q, boshqa yo'q. Bundan boshqa yo'q ekan akalar. Yo'q, boshqa yo'q. Xo'p. Xo'p, o'sha T30 ga keladigan bo'lsa, haligacha aksiyani so'rayotganlar bo'lsa, xudo xohlasa, yangi yilgacha shu aksiya narxida qoladi. Lekin yangi yildan keyin ko'tariladi. Ha, yangi yildan ko'tariladi. Yangi yildan keyin narx ko'tariladi. Sabab? Xo'p, endi hozir yangi yilga, chunki rastam oshkalar narx ko'tarilgan, o'zingiz bilasiz, mana bu yerda T30 dan tashqari T50, 52, benzin, gaz, hammasi narx ko'tarildi. Shu ko'tarildimi hozir? Ko'tarildi ular. Hatto 32 ni qo'sh balonlarichi? T32 ni yo'q, T32 ko'tarilmadi. Ha, faqat T30 bilan faqat T50, 52 lar ko'tarildi. Benzin, gaz. Ha, kattalari, ha. Qo'sh balonlari ko'tarildi. Shunaqa, shunaqa. Endi hozircha endi bular aksiya narxida turibdi, lekin yangi yildan keyin ko'tarilish ehtimol bor. Yangi partiya kelsa ko'tarildi avtomatik. Ha, ko'tariladi. Qarang, hozir buni motorini 100% bilasiz, to'g'rimi? Motor nechta otqichi buni? 115 ta. 130 da bu restyling varianti, to'g'rimi? Yangi vipskasi. A, buni eski vipskasi bor edi, bilasizmi? Menga ko'pchilik kecha spor ham bo'ldi. Mana oldi, mana naqa bo'lardi eskisini. Endi bu dubl kabinali. Ha, lekin mana shunaqa qorasi ham bor, to'g'rimi? Ha, eskisi shunaqa bo'lardi. Buni otqichi qanaqa? Xo'p, bu 105 ta bo'lardi bu. Bu 105 ta. Bu 115 ta. Bu 115 ta. Demak, bu baqvat bo'lar ekan. Ha, albatta, bu baqvat. Ha, eski vipskaga qaraganda bu yangi vipskasi motori sal baqvatroq bo'lib chiqqan. Baqvatroq, restorlari ham baqvat bo'lgan, ya'ni usilini kuchaytirilgan shaklda chiqqan bular. Aha. Bu restyling bo'lganligi hisobiga akalar motorlari ham, resurslari ham, boshqa joylari ham kuchaytirilgan holatda, to'g'rimi? Shunaqa. Mana aziz obunachilar, xo'p, buni rasxodlari qanaqa endi? Rasxodi yuksiz holatda 8 litr, yuki bilan 10 litr. Maksimum 11 gacha chiqadi. 11 gacha endi. Lekin men mana kecha o'zim guvohi bo'ldim. 2,5 tonna yukni bosib ketyapti yakka balonligi. Ishonmayapman, lekin 2,5 tonna deyapdi-da. Aynan T30 ga bitta mijozimiz eshitib qoldik. Aha. Boshqa bitta mashina bor ekan shunaqa, shu turdagi, ya'ni u ham yukortar. 3 tonnaga spor o'ynagan ekanlar. 3 tonnaga. 3 tonna yuk ortaman deb spor o'ynagan. Hali biz natijasini bilmadik. Xudoga so'rab olamiz. Ha, hali natijasi nima bo'lsa? Yo'q. Qarang, uzunligi qancha buni? Bortini o'lchamlari 3.15 ga 1.72. 3.15 ga 1.72. 1.72. A, buni eski vipskasi 3.5 bo'ladimi? Ha, kaltaroq bo'lardi. 3.5 bo'ladi. Qaranglar akalar. Eski vipska olganlarni endi men yomonlamoqchi emasman. Kecha hali shu to'g'risida oydinlik kiritib keting deganlik hisobiga mana men Shinray avtosaloniga keldim akalar. Sizlar ham bemalol kelishlaringiz mumkin. Bort uzunligi 3.15, eniga 1.72. 72. Shunaqa. Mana ko'rinishi bu zavodskoy metan, benzinga yuradi. Balon almashtirmay qo'yasiz. Mana shu holatda haydavorasizlar akalar. Mana sizlarga tintuv ruxsatlari bo'ladi bularda. Konditsioner bor, to'g'rimi aka? Haydovchasi ham bor. I, qizib ketmasligi uchun nima qo'yilgan aka bunga? Mashina yozgi kunida qizib ketmasligi uchun ventilyatorlari katta, radiatorlari ham katta, albatta, bor. Oldingiga nisbatan bu taraflari ham ancha nima? Oldingisini yomon demaymiz, shunchaki sal kuchliroq, yana ham yaxshiroq, yuk uchun mo'ljallanganroq qilib chiqarilgan. Endi restyling degandan keyin yangi versiya qilib chiqarilgan. Shunaqa. To'g'rimi? Ha, buni narxi qancha endi? Xo'p, gazlisi 13950, o'sha skidka bo'yicha hozircha. Aha. Xudo xolasa, lekin yangi yilgacha ulgurib qolsin. Yangi yilgacha. Yangi yilga narx o'zgaradi. Shu tugaydi bu partiya. Tugaydi, tugaydi. 25 kirib kelaveradi endi bu yoqiga. Bo'lardi. A, bunimizchi? Ha, mana. Akalar, T30 oldingi narxi 14100 edi, hozir 13100 dollar bo'pti akalar. Ya'ni T30 da restyling varianti. Hozir eski vipskadan qolmagan-a bu? Yo'q, yo'q. Nima yo'q? Bitta 32 miz bor hozircha.
Ha, bu 32 eski vipskadanmi? Eski vipskadan. Ha, 220 likdan, ha? Ha, mana u oldiga boshqacha yo'q, bu bilan buni oldiga qarashtirsangiz. Mana a'zo obunachilar. Buni oldi boshqacha. Bu yangi vipska, bu eski vipska. U borti ham buniki jicha kaltaroq bo'ladi. Ya'ni 220 mi shunaqa bo'ladi. Shunaqa kaltaroq 260. 60 bo'ladi, ha? 260 ga 172. Ana a'zo obunachilar, agar mana buni ham xarid qilaman deganlar bo'lsa, buni ham sotib yuboramizmi? Ha, albatta. Bu nech pul bu? 15100. 15100 dollar. 15100. Ha, bu restaningi nech pul? Xo'p, qarang, gazlisi 15900. Gazmi bu? Bu benzinli bo'lish kerak bu. Ha, benzinli ekan. Benzinli 15100. Gazlisi 15950. Ha, 15900. Hozir gazlisi bu yerda yo'q ekan. Ha. Mana akalar, dubl kabina xohlovchilar uchun dubl kabinali akalar, mana. Ko'ringlar. Mana. Mana akalar. Tak, bunda magnitofon bo'ladi, endi chiqqan monitorchasi bo'lmaydi-ku bunda, ha? Ha, konditsionerlari, yangilarida oddiy nima kelgan. Lekin kujinli bo'ladi-a u. Albatta, albatta, yangichalar kujinli. Oddiy bo'lib, mana materialda kelgan ekan-a. Zapaskasi ichkarida turibdi, sababi o'g'irlab ketmaslik uchun ichkariga qo'yilgan. 15100 klientlarimiz ham chiqib ketyapti mana. Bu, ha? Mikroavtobus, ulardan ham sotuvda bor. Bor, ulardan ham. Ularda ham narx ko'tarildi-a. Shunaqa. Men ko'tardim. Mana komplekt bor ekan. Xolasa tentlisi bor. Qarang, mana tent o'zi qancha? 14 milliondan boshlanadi, turiga qarab. Ha, 14 milliondan shu yerda bor-a? Albatta qilib beramiz. Mana shu yerda o'zida bor ekanlar. Dokumentlargacha qilib beramiz. Ko'pchilik aka shunaqa tent qilib magazinga ishlataman deyapdi-da, mana tayyor komplekti bor ekan mana. Bizda mana xolodilnikligini olib ketgan, sedanch panelni olib ketgan, mana qanaqa tentlikdan juda ko'p olib ketgan. Ko'pchilik shu tayyordan olib ketishni xohlaydi-da. Aha. Hozir endi ko'rgazma uchun qilib qo'yganmiz, kimga qanaqasi kerak bo'lsa, xohlagandan qilib beramiz. Bo'ldi. Shu nomerlarga telefon qilsa, kimga qanaqasi kerak bo'lsa, hammasi qilib beriladi. Muammo yo'q. Bo'ldi. A'zo obunachilar, qaysi biridan ma'qul kelsa, ana shundan aloqaga chiqilaveradi. Bortli so'rislarmi, yakkabalon hammasidan bor. Bu taraflarda ko'ryapsizlar. Misol uchun mana bu tentlik modelimiz ham o'zi aslida tentlik bo'lmaydi. Talabga binoan shu tentlik qilib berilgan mana. Metan ham qo'yilgan ekan bunga mana. Metan, bu zavodskoy metan shu. Zavodskoy-a bu. Shunaqa. Rishotka qilib o'rab tekislab qo'yilgan ekan o'zi. Mana tent uzunligi qancha buni? Xo'p, bu 3-15 uzunroq bular. Mana 1-6 mana akalar, mana. 1-6 motor. Bir o'zi 22 ta ot kuchi. Bu endi ancha, bu oldlari ham resor bo'ladi. Oldi resor bo'ladi. Qo'shpalonli bo'ladi. Endi bu ancha nima deydi? Baquvat. Baquvat bu. Baquvat to'ppa to'g'ri. Oldi resor bo'lgandan keyin akalar ko'ringlar. Ancha baquvat bo'ladi. Mana holati mana shu akalar. Agar mana shundan ham olaman deganlar bo'lsa, bu or metallisi. Tayyor komplekt 2ta 90 talik bo'ladi, 95 talik. Shunaqa. 2ta 95 talik 400 km yuradi, ha? Yuradi, yuradi. 5 talik bu, to'g'rimi? Bu narxi qancha endi? Xo'p, gazlisi, gazlisi 22200 bo'lgan. 22200 dollar. Benzinlisi 20800. 20800 1000 dollardan qo'shilgan bo'lyapti? Shunaqa, shunaqa. 1000 dollardan shu qo'shilibdi akalar. Yangi yildan keyin yana qo'shiladi. Shunaqa aka, ko'tarilish ehtimoli bor. Ha, ehtimoli bor, ha. Bor, bor, albatta. Bu qanaqa bu? Bu 52 ga. Hali 50 ni dubl kabinali. Mana buni dubl kabinali. Bu ham lekin zavodskoy metan aka. Bu ham zavodskoy gazlisi. Mana akalar, bu ham zavodskoy metan. Uzunligi hozir aytganimdek 3 metrmi bu? 3 metr. Lekin eng nimasi shu benzin bakni kichkina qilib qo'ygan-a shunga. Ha, chunki bular zavodskoy chiqqanda. Zavodskoy chiqqanligi uchun benzin bakni kichiroq chiqaradi. Ema ko'proq yuk ortaman deganlar uchun aynan shu modellarimiz tavsiya qila olamiz. Bularda 52. Bu nechta tonna oladi endi bu? 2 tonna, 3 tonna? Ha, 3 tonna oladi bemalol. Bemalol. Endi hozir 52si 2.5 tonnagacha oladi, chunki dubl kabinayu. Ha, qo'shimchalik hisobiga. Bor sal kichiroq bo'ladi, lekin mana bu T50lar bemalol 3 tonnani ko'rdim demaydi. 3 tonnani ko'rdim demaydi, akalar. Shunaqa. Mana ramasini ko'ringlar buni. 53 ta ramasi deysizlar buni ko'rib. Mana. Buni o'sha orqa kameralari ham bor. Zadiy kameralari bor. Faktroniklar bor. Datchiklar ishlaydi hammasi. Kameralari bor, sensorni monitori bor. Aha. Xullas zo'r bu mashina ham juda ko'p sotiladi. Shu haftanchida 2tami 3ta sotildi bundan. Bundan-a? Ha, bittasi Navoiyga ketdi, bittasi yana Vodiyga. Hozir bormi bundan naqd pulga? Bor, bor. Bundan bor-a? Bu narx qancha buni? Xo'p, 52sini narxi, gazlisi 22100. Mana shu gazlisi. 22100. Mana shu holatdagisi, ha. Gazlisi tayyor komplekt ekanlar, olasizlar, sizlar minasizlar. Shunaqa. Ha, metallisi, benzinlisichi? Benzinlisi 20500. Buni yangi vipskalari ham kelganmi? Mana bu, ha, yangi vipska. Ya, mana shu restyling mana. Bu restyling ekanlar. Mana buni qaranglar, podnoshkasida. Bitta chiqinchi podnoshkani ko'taradimi sizni ishga? Ya, albatta. Mana.
Bemalol ko'taradi. İki tane ko'taragan sizlar. Zavodskoyda bu. Ha, zavodda qo'yilgan ha. Nima, zavodskoy bilan keladi. Oldida ham farq qiladi, ko'rganmisizmi? Faralari ozgina qoraytirilgan. Oldi qoraytirilgan, narigilari nikkilli bo'ladi. Ha, haqiqatan. Bunda bicha boshqacharoq. Bakoy ham farq uzunroq. Sababi akalar borti jichi 50 roq bo'lishi kerak, adashmasam. Yo bir xilmi? Bortimi? Yo bular sal uzunroq bo'lib kelgan, rishtaling. Narigisidan uzunroq. Ha, bundan farqi endi bu birinchi vipuski. Birinchi vipuski sedinalari materialli bo'ladi. A bular kojunli, mana ko'rishingiz mumkin. Klientkida bu hozir. Nima kojunli bular? Koja, sedina bo'ladi, akalar, koja. Mana ko'ringlar. Endi o'zi bu yoqqa faqat restayling versiyasidan. Lekin mana uni boblabdi. Qarang, tepadan tushib chiqib turib, deb yerga bassin, sekin. Ha, masalan, ko'chada, dala yerda bo'lib qolsa ham, to'g'ri loyga, qumga tushib o'tirmaydi. Birinchi parokka qo'yib, bemalol tusha oladi. Mana buni qaranglar. Bu ikkovini kilogram bir xilmi? Shunaqa. Narg dubl bilan buni? Shunaqa. Endi u sal kamroq ortishi mumkin, lekin endi bu уже oldinga nisbatan baribir har safar yangi kelgan baqotroq bo'ladi. Baqotroq qilib beraveradi. Ko'proq ko'taraver. Bu 3 tonna deyilgan bo'lsa, 3 tonnadan ham sal 200-300 ko'proq ko'tarib beradi. Endi akalar bu benzinda bu haqiqiy akalar. Lekin bunga ham metan qo'ysangiz bo'ladi, propan qo'ysangiz bo'ladi. Ko'pchilik propan qo'yib, pirvolga haydayapti. Aka dedi, 2 tonna bilan dedi. Men haydayapman T30 dedi, propan qo'yib deyap. Haydayapti ekan 2 tonna bilan. Aka yolg'on gapirmang desam, "Ye, men nima yolg'on gapiraman? Mendan nima ketadi? To'g'risini aytaman" deyap. Ana kechagi bo'layotgan turgan narsada keyin ishonmadikda keyin qizlarga telefon qildik, betdagilarga. Telefon qilib eshitkizdim ularga. O'shaning uchun bugun kelib mana shu narsani oydinlik kiritib ketay deb sizga aytdim. Mana ot kuchini aytdingiz mana bu yangi vipiska bilan eski vipiskani. Shunaqa. Shunda nechta farqlar? 10 ta farqlar. 10 ta ot kuchi farqlayapti. Qarang, hozir bu T30 dubl kabinasi ham bormi? Ichkarida bormi? T32 nimi? Ha, 32 ni. T32 oz ko'ramiz. T32 ni dubl kabinalisi bo'lish kerak. Ichkarida bor. Keling, o'shani ko'rsatamiz. Restayling o'sha yangi vipiskasini bor. O'zi T32 ni ko'proq shu dalada, masalan, fermer borlar uchun juda ham qulay. Aynan shunaqa odamlar ko'proq oladi, chunki o'sha ishchilari bo'lishi mumkin yoki nimadir odamlari bo'lsa, bortiga 5 kishigacha ketaveradi. Sedinasiga bortiga odamni ham olib ketaveradi. Mana bu yerda klientda ham asosan hozir mikroavtobus bilan o'sha aynan mana shu modellar uchun kelgan hozir. Hujjatlar qilib beriladi. Bu mana bu restyling ha bu. Xo'p. Bu T32 mana siz so'ragan mana T32 ya'ni dubl kabinali. Metani bor ekan buni ham. Bu ham tayyor metani bilan birga. Komplektga bu ham. Kafolati ham, garantiyasi ham ichida bo'ladi bular. Garantiyasi ham bor. Shunaqa. Endi bunga bitta list qoplab olasizda, tagiga bitta rezinka tashlab olsangiz bo'ldi. Chunki akalar rezinka baribir og'ir yuk tushadi, har xil yuk tushadi. Rezinka haligi irg'itganingizda ham "Darang" degan ovoz chiqmaydi-da. Yumshoqqina bo'laveradi. Mana hozirgi aytganim koja ha mana. Koja ha, yangilar koja. Buni ko'rgan odam inamar ekan ekan deb o'ylaydi. To'g'risida. Endi buni maqtab ming marta maqtaganimiz bilan akalar undan ko'ra qancha gapirsak ham realni ko'z bilan kelib ko'rgan, o'tirib, haydab ko'rgan odamimiz biladi buni qanaqaligini. Agar mana shu dubl kabinalini minib yurgan insonlar bo'lsa, kommentariya yozib qo'yinglar. Kommentariyalaringizni obязательно tepaga ko'taramiz. Konditsioner deysizlarmi, pechka deysizlarmi, magnitofon deysizlarmi, multirolga mana joy tashlab ketgan, xolasiz multirol qilib olsangiz ham bo'ladi. Endi buni menimcha o'zi oldinlar birinchi kelgan vaqtimiz xalqqa maksimal darajada yetkazib berganmiz. Qulayliklarini, boshqasini, lekin endi уже maqtashga hojat qolmay qoldi. To'g'risi, klient sen bo'lib ketdi. Klientni o'zi kelib haqiqiy ozuvini aytgandan keyin bo'ldi. Hozir hammasi olida qolganmi ular? Ha, hammasi klientlar mana shular. Ozgina odam ko'payib qolgani uchun hozir ko'rishimiz qiyin bo'lyapti. Mana bu taraflarimizda ham bor. Xullas, unisidan ham olishingiz mumkin, bunisidan ham olishingiz mumkin. Bu ham metallimi? Xo'p, T30. Yo'q, benzinli ekan. Metallisi bor edi, buni sotuvga ketibdi. Demak, benzin. Qarang, bunda hozir qancha yuradi mana bitta metanda? Shahar sharoitida 200 km yuradi. 200 yuradi. Trassada 250gacha chiqadi. Nechtali bu? Ko'payib 100 talik emas. Ha, 95 talikmi shunaqa? 95 talikmi yoki 65 talikmi? Yo'q, 90. 90 talik, ha. Bunichi shunaqa klientlarimiz keldi. Sarpo mashinada chiqqan hozir bilsangiz. Sarpo mashina uchun endi mana shu modelni olgan ekan. Ha, sarpo qilgan, orqagasi mashtirib ekanda, u oynali qilishar ekan. Mana bu nimasini olib tashar ekanda, yon eshiklarini oynali qilib taxlatib, zo'r ekan, aynan sarpolar uchun ham to'ylarga
chiqishgan zo'r mashina ekan-da, endi mana shu modellarni olib ketganlar bo'lgan bir 2-3 ta. Qarang, men har doim kelganda mana bu rasm turadi. Nimaga bu rasm turadi? Bu oldin o'zi Shinara bilan SM kompaniyasi Interni, Inter futbolning komandani hamkori bo'lgan. Hamkori. Hozirgi kunda O'zbekistonda esa Paxtakor futbolning komandani hamkori mana bu yerda ham futbolistlarning rasmi bor. Ha, bu tarafda. Ha. Hozirgi kunda o'sha Paxtakorning rasmiy hamkorimiz hisoblanadi. Mana a'zo obunachilar, xohlagan turdagi mashinalarimiz bor. T30 Soresdan, T30dan tortib T52gacha bor. Restalin Soresdan. Mikroavtobus deyishadimi? Ha, mikroavtobuslarimiz ham bor, ha? Mikroavtobus. Qarang, buni narxini aytib qo'yaylik buni. Xo'p, gazlisi T32imizniki 15950. Aha. T30 da gazlisi 13950. O'rtacha hisobda necha pul bilan tushib ketalamiz? Mashina T30-32larni. Xudo xohlasa T30larimiz 5000 bilan 32larimiz bir 7000lar atrofida chiqib qoladi. Ha, 50larchi. 50lar endi juda qimmatroq chiqadi ular. Ha, yaqin balandroq da. Ha, chunki uning narxi ham balandroq. Bir yerda bir 8000 9000 atrofida. Ha, shunaqaroq chiqib qoladi. Bir hisob qilib ko'rishga. Xohlasa, qiziqsa yoki misol oylik to'lovini qiziqadiganlar bo'ladi. Yiliga qanchadan tushadi? Bemalol telefon qilsa, hamma savolga javob beradi. Pastiq akalar, ushbu nomni qoldirib ketyapmiz. Ana shu nomlarga qo'ng'iroq qilsalaring, Afsona TV'dan chiqqan mijozlar, xudo xolasa, ishini tezroq bitirib, bonus qilib berasizlar aka. Gap yo'q. Sardorbek, sizga ham rahmat. Ishlarga omad. Xo'p. Gap yo'q. Klientaga qaravorasiz bo'lmasa.